Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, obunachilar. Bugun biz yana tug'ilgan kundamiz. Hozir Andijon viloyati Zboskan tumani Kelajak ovozi ko'chasiga yetib keldi. Yana bir onaxonimizni, xudo xolisa kiyovi Azbekamizning nomidan chiroyli tarzda mana sovg'alarni olib keldik, topshirib xursand qilib chiqamiz. Qani, ketdik bo'lmasa. Mening aziz umidvorim menga dunyo har kerakmas baxtimga onam bo'lsa bas ko'zimning nuri yoramdir menga oltin zar kerakmas menga dunyo har kerakmas baxtimga onam bo'lsa bas ko'zimning nuri yoramdir suyanganim dilim bedor ona jonim rahmat ming bor yuzlari nurli onam bor ko'zimning nuri yoramdir suyanganim dilim ona canım rahmet min bar yüzleri nurli onam bar gözümning nuri onamdir. Bir de kimdir rost qarsa kelib javob beradi. Assalomu alaykum. Sizlarga salom, omonmisizlar? Charchamayapsizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bezovta qilyapmiz. Lekin yaxshi niyatda bezovta qilyapmiz. Yo'q, yo'q. Azbek ham ikkinchi onajonisi qani kim? Sizmi xolajonim? Assalomu alaykum. Omonmisiz? Sizmisiz? Tinchmisiz? Tug'ilgan kunlaringiz bilan, shukrona kuningiz bilan, payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimdan, chin yuragimdan muborakbod etaman. Xudo xolasa biz endi Asakadan yetib kelyapmiz bu yerga. Azbekamizdan o'zimdan, men ham Asakadanman degani uchun xudo xolasa shu kiyovingizning nomidan, kiyovingizning taklifi bo'yicha tashrif yuryapti xonadoningizga. Xolajonim uzoq uzoq umr ko'ring. Siz uchun mana xudo xolasa chiroyli sovg'alarni shu Asakadan yetaylar, olib kelyapman. Endi bitta-bitta qarsanglar choptirsanglar, mana sovg'alar topshiraman. Xolajonim, mana gul jannatim onam degan gul, chiroyli gul, shirin gul. Hozir, hozir bemalol javob bera olavering. Sizga hozir bugun sizni chiroyingizni ko'rib o'zingizni xijolat bo'lyapti bugun. Hozir sizga topshiraman, faqat bitta shart bilan bugunni topshiraman xola. Hiç qachon qaramaslik ve hiç qachon kasal bo'lmaslik şartı bilan topshiraman. Qarsanglar choptirsanglar shu gulni beraman. Xolajonim mana. Siz uchun, siz uchun. Gulni ochilib yuring loy. Gulni ochilib yuring. Mana bola bu qarindosh urug'larni ham o'yladim. Qarindosh urug'larni sizlarni ham o'yladim. Bular kim? Ola bular kim? Opalarim. Ha, opalaringiz-a bular, ha? Bo'ldi. Nabiralarning baxtiga shu yaqinlar opalaringiz baxtiga hamisha sog' bo'lib, salomat bo'lib yuring. Shuni o'zi katta va shularni o'ylamay Asakadan shirin to'rt olib kelyapti. O'zbekistonimizda hech qaysi tug'ilgan kunni to'rtsiz tasavvur qilib bo'lmaydi, to'g'rimi? Hayotingiz to'rtta shirin bo'lsa, mana. Qarsa choptirsanglar sizlarga mana shu to'rtta ham topshiraman. Endi mana bu asosiy sovg'a xola. Bu asosiy sovg'a ichida Qur'on kitoblari, joy namoz, tasbih, hamma narsasi ichida. Shu bolalarni baxtiga chiroyli duolar qilib tursangiz, shuni o'zi katta baxt. Sizga shu sovg'ani ham topshiraman. Biroz qarsaklar topshirsin. Siz uchun, siz uchun ilohiy bir yuz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Allah onalarını hurmat kıttı, Allah onalarını da ziyade bunu hurmat kısın. Kuş gelme azdeyen kuşa karısı. İde hami. Hacıda da hacı ana olur. Bunda sahalarıya bağırıp sizden bizim yollardan içir. Amellerde bacarıp yani ona donlaya yarıştı Allah kadar kısın. Bunlarda baktı ki ana canı hem sevap olsun. Yüzler getirgen de hem şimdi çırali tükün destirman atırapı da. Yaxshi insonlar atrofida didor ko'rishida Alloh qodir qilsin. Sizlarni ham tan joningizlarga sog' qilsin. Nima yaxshi niyatda qilgan bo'lsanglar, niyat mas'uliyatlarga Alloh berib, bu qilgan ehsonlarda, bu qilgan sovg'alarda onani bundan da ziyoda qilib Alloh bir to'ldirib qo'ying. Aytganingizga sanat. Bola, qarang, 100 yoshga kirganingizda ham, Xudo xolisi 100 yoshga kirganingizda ham bizni shu xonadoningizda hech qanaqa hassasiz kelinglar bolalarim deb kutib oling. Kelinglar tabriklagani. Sizlarni ham shunaqangi chiroyli kuninglarda kelib tabriklashlik bizni jamoamizga inshaalloh nasib qilsin. Xudo xolasa. Endi diqqatingizni menga qaratib turasizlar. Xola, qarang, endi biz hali 1-2 yildan beri ota-onalarimizni tabriklab, ularni xursand qilib, YouTube kanallarimizga joylab, hali arxiv qilib joylab boramiz-da. Bizda endi hali tug'ma talant bor.
Endi yaşlanan tuğma talant bu. Endi hali tajribamiz oshib ketgan, endi tabriklab yuraverib. Qarang, yoshingizni hozir o'g'lingizdan so'ramadim, Azbekandan so'ramadim. Aka necha yoshga kiryapti deb o'zim taxmin qilib ko'raman dedim. Agar hozir xola, xolamning yoshini to'shni topib qo'ysam, xola chiqib uchastkovaga berib olmasangiz bo'ldi. Bu bola nimaga to'g'ri topib qo'yadi demasangiz bo'ldi. Agar hozir xolamning yoshini to'shni topib qo'ysam, qo'li bo'shlar, qarsich olib malades o'g'lim deb qo'yilar yetadi. Agarda bitta qo'lida telefoniga video ko'rayotganlar bo'lsa, aka bitta qo'lingizni yuzingizga urib qo'yasiz. Qarsa hisobda to'g'radim. Aytoraymi xola? Taxmin bo'yicha, menimcha siz bugun 17 yoki 18 yoshga kirasiz. To'g'rimi xola? To'g'rimi? Xola, to'g'rimi? Bu har kimga emas, bunaqa yosh to'g'ri topishlik. Nimaga 17 yoki 18 deb aytdim? Xudo xolasi, Xudoyim shunaqangi 18 yoshdan yana 18 tasini bersin. Har birida, har yilida kelaylik, tabriklaylik. Bu endi Xudo xolasi bu sovg'alarning endi boshlanishi. Inshaalloh bundan-da katta sovg'alar sizlarni kutib turibdi. Topshiramiz yana keyingi yillarga inshaalloh. Xudo xolasi, umra safarlariga bormagan bo'lsangiz, umra safarlariga yo'llanmalar qilib berishadi inshaalloh. Oborib sertifikat adresim familiyangizgacha topshiramiz. Sabr. Chiqib kutmadingizmi biz kelishimizni? Tasodifiy bo'ldi. Agar xolam bilganida, kutgan bo'lganida, cho'ntagiga 200 ming, 300 ming pul solardi. Sekin, eng zo'r paytda eng zo'r salonga borib, xolam, ha? Xudo xolasa, hech qachon qarimang, hech qachon kasal bo'lmang. Bugundan boshlab miyingizdan unaqa g'am tashvishlarni umuman chetga chiqarib, bugundan boshlab shu bolalarni haqqiga, shularni baxtiga chiroyli duolar qilib, yashab chiroyli yursanglar, shuni o'zi katta baxt. Endi siz uchun hozir shu Azbekamizni, qizingiz, farzandlar, yaqinlar nomidan bir dona she'r bor ijro qilib beraman. Yo'q demaysiz. Maylimi xola? Boshim qo'yay bugun pok poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo soyingizga. Mehribonim tanhoginam jona jonim. Boringizga shukr deyman, boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz, pok iymonim yorug' yuzim qimmatimsiz. Dunyolardan topib olgan jannatimsiz, boringizga shukr ona, boringizga. Qalbimda siz doim mening jonimda siz, qayda bo'lsam xayolimda yodimda siz. Baxtiyorman g'ar bo'lsangiz yonimda siz, boringizga shukr ona, boringizga. Farishtalar o'tib o'ngu solingizdan ibrat olsin sizning umr yo'lingizdan. Aylanayin men bolam degan tilingizdan, boringizga shukr ona, boringizga. Orqalaman hamma qilgan xatoyimdan, ko'nglingizga bergan nogoh jafoyimdan. Umringizni so'ray qodir Xudoyimdan, boringizga shukr ona, boringizga. Boringizga shukr ona, boringizga. Boringizga shukr qiladigan shunday farzandlar, shunday yaqinlar, shunday kuyovingiz sog' bo'lsin. Salomat bo'lsin, Xudo xolasa endi hozir siz uchun yana bir dona ashula bor xola. Hozir siz ayting desiz aytaman. Aytmang desiz majbur aytaman, eshitishga majbur bo'lasiz. Ha, xola, albatta quvonch ko'z yoshi har birta tug'ilgan kunda bo'ladi-da. Onalarimizni madh etuvchi zo'r ashula bor, jamiki farzandlar nomidan ijro qilib beraman. Ha, xola, aytaman, aytoraymi? Onam kasalman demang. Qolam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, kulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, xola yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, kulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning nurisiz, olam aro mehrda, onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, bunda yashash boshqacha, siz bor
duolar qilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'li boryapman demang, tamom bo'laman, ado bo'laman. Hiç kaçan kasal bo'lmanglar, hiç kaçan qarimanglar. Xudo xolasa, Xudo xolasa umringlar uzoq bo'lsin, joningizlar sog' bo'lsin, qalbingizda nimaki niyatingiz bo'lsa, Xudo xolasa Xudoim har birta niyatingizga yetkizsin. Boya aytganimda 100 yoshlarga kiring. 100 yoshga kirganingiz ham bizni hech qanaqa hassasiz qarimagan holatda, shunday yosh holatda kelinglar bolalarim, deng, kelinglar tabriklaylik. Xursand bo'ldinglarmi? Ko'nglinglarda ozgina bo'lsa ham joy oldingmi xolat? Bugungi banketlar, bugungi gul, sovg'a, salomlar faqat siz uchun xolat. Faqat siz uchun bo'ldi. Xudo xolasa, assalomu alaykum, opa yaxshimisizlar? Sizlar assalomu alaykum. Mana kech qolishdi, mana o'zlaridan ko'rishdi. Kech qoldi mana. Assalomu alaykum, opa yaxshimisizlar? Charchamasizlar? Kimsizlar? Mana yana sovg'alar keldi. Bu anaqa paytada torti shekil, ha? Paytada torti bilan asagani tortini bunday solishtirib ko'ringlar. Agar asagani torti chiroyli shirin chiqsa, uje aytinglar, zakaz qilinglar, olib kelamiz. Bo'ldi, xudo xolasa. Ya, inshaalloh. Shukr qilsinlar deb turaman endi. O'tiringlar, qani, to'g'ri yo'q. Sovg'amiz borida endi berib qo'yaylik. Qani, bo'ldi, qani. Sizga topdim, ha, qani. Sayyora o'zi kela olmadi. Aynan. Tabriklayman, yaxshi kunlaringizda. Qani, ha, arsela buni, ha. Olajonim, siz uchun agar. Razmeriga qarab oldim. Ilohim, ilohim, uringlar uzoq bo'lsin. Xonadoningizda shunaqangi ko'taringi kayfiyat, shunaqangi xursandchiliklar kunlar bo'laversin. Biz kelaylik, tabriklaylik, xursand qilaylik hamma-hammalar. Sizlarni ham shunaqangi chiroyli kunlarda xola kelib tabriklashlik sizning jamoamizga. Assalomu alaykum, xola keling. Nima, kech qolish kelishaveradi, ha? Aylar turdi, biz 9'da yo'lga chiqqanmiz. Birga dishonda endi uzoq yo'lligicha ertaroq yo'lga. Assalomu alaykum, xola. Siz? Bular surpriz deb bilganmi? Surpriz. Kiyov aytdi, Asbek ham aytdi, surpriz qilaylik dedi. Bo'ldi, aka, surpriz. Ha, surpriz nomi bilan go'zal endi bari. Xudo xolasa. Bular kim xola bular? Opalari. Assalomu alaykum. Qizim o'rtoqlari. Shayxona bo'ldi. Ha. Xola xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Bo'lgan kunlar. Tabriklar. Ko'rmayapsizlar. Tabriklar. Sololar ketdi. Xush kelibsizlar. Yo'q, yo'q, xola. Bular, xola sizlar bemalol. Yo'qlar bemalol. Xudo xolasa shunaqangi kuninglar ko'p bo'lsin. Kelinglar, tabriklaylik YouTube kanalinglarga, qaraylik ijtimoiy tarmoqlaringizga kirib turib, Telegramda ham bor, YouTubeda ham bor. Izzatullo Azimjonov deb yozsanglar, tug'ilgan kun videolarimiz joylab boramiz. Shunda videolar bor. Ko'rib mazza qilib kech qolganlar, kech qolganlar. Xudo xolasa 10 kun 15 kunning ichida xolamni tug'ilgan kun joylab boramiz. Boshlaridan ko'rib olasizlar. Xudo xolasa. Xola xursand bo'ldingizmi? Ko'nglingizda ozgina bo'lsa ham joy oldingmi? Bo'ldi, endi bitta chiroyli duo qilib bersanglar, Xudo xolasa. Qani xola. Amin. Alloh yaxshi niyatlar qilsinlar. Bular davom bo'lsin. Nega yaxshi niyatlaringizni Alloh o'zi bersin. Insonlarga ozginada bo'lsa kayfiyat, yaxshi xursandchilik, yaxshi ilmiy so'zlar aytganingiz uchun Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Qilgan mehnatingizga Alloh rozi bo'lsin. Alloh ishingizni hamisha ilgari qilsin, yuzlaringizni issiqsin, yo'llaringizni ochiq qilsin, omadlaringizga Alloh bersin. Uylangan bo'lsanglar, bolalaringizga baxt kamolini ko'rishlaringizni tilayman. Ashlar va qo'shganingizdan qo'shaqarim hammanglar
Hacılar yaparak, hocamın hacı dedeler, böyle gidip, bollarda rahatını görüp, türlerde aziz-i müteber buluştular, Allah mahtırsın. Bu işler var, devam bulsun, hem işte tınç sağlamak yürüyüşlüydü. İnsanlara yakışlık ulaşlıydı, Allah'ın mihir akıbatlı buluşlıydı. Ben canıyla sağ kılıp, kılıp mihnet kılıp yürüyüşlüydü, Allah'ın sılaydan. Erkenliler gitsin, bana, bazen kılıp, kaytığı bile asıl gelen tortunu soruşturuyla.